Baxt ovchisi serialida Umid obrazini gavdalantirgan aktyor Shohrux Hamdamov bo'ladi. U 1995-yil 31-iyul sanasida tug'ilgan. Oilada kenja farzand bo'lgan bu aktyorning bir opasi va bir akasi bor. U o'rta maktabni tamomlagach, Respublika estrada va sirk kollejida aktyorlik mahorati bo'yicha ta'lim olgan. Bugungi kunda O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat oliygohida ta'lim olmoqda. Ushbu aktyor Hindistondagi san'at maktablaridan birida ham 6 oy ta'lim olib qaytgan. Shohrux Hamdamov ilk bor Zurriyot nomli filmda suratga tushgan. U bugungacha Tinchlik ortida, Isnod, Muhabbat restorani, Baxt ovchisi hamda Temur kabi bir necha film va seriallarda ishtirok etgan. Ushbu aktyor uylanmagan, hozirda bo'ydoq.